Assalomu alaykum, Sanjarbek Uz kanalining hurmatli obunachilari. Mana bugun biz Namangan viloyati Mingbuloq tumaniga keldik. Bugungi videolarimiz sotiladigan Berlegolov novochalari haqida bo'ladi. Videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, bir marta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz biz kirgizib olayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Yoqsa like, videomuz yoksa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringizni so'rab qolamiz. Qani bo'lmasam bizdan yiroqlashmang, biz videomuzni boshladik. Mana videomizni ham boshladik. Bu yerda asosan bu novozchalarimiz, hammasi novoz, 25 dona novozimiz bor ekan. Qani tirik vazni eng kichkinasi 170 dona, eng kattasi 250, 270 kilogacha bo'lgan novozlarimizdan Berlegolov novozlar, Gerenfordlarga ham chatishganlar, hatto qoralardan ham bor ekan. Sizlarni ko'rishlaring mumkin. Hurmatli obunachilar, ana novoz kecha kechqurun Qozog'istondan yetib kelibdi, birinchi qo'lakalarimizdan. Sizlarni ko'rishlaring mumkin. Mana hozir shunaqa chiroyli joylardan qo'yishdi. Mana mana shu novozlar, sanashlarimiz, pashti 250 270 kiloga chiqadiganlar, mana bo'lsa ham boshqacha novozlarimiz ham mana Berlegolovlar. Kecha kechqurun yetib keldi Qozog'istondan bular. Orasida yana qop qoralari ham bor, sizlarni ko'rishlaring mumkin. Mana novozlar qani. Mana boshqacha bo'lib turishdi bular. O'zigicha. Mana joylarini ham mana kecha kechqurun bitib bitkazdik deyishdi. Akalarimiz. Ana ko'ramiz hozir. Bular endi sotadigan pullarga kelsak, tanlab olishga 10 million so'mdan aytishyapti. Tanlab olishga 10 million so'mdan, agar optim bitta joyga bo'lsa 9 atrofida bitadi deyapti akalarimiz. 9 milliondan bitadi deyapti. Bilan ko'rishlaring mumkin mana akalarimizni. Birinchi marta olib kelishyaptikan bular akalarimizdan. Qozog'istondan kechqurun yetib keldi mana. Mana novozchalarimiz, sizlarni bemalol ko'rishlaringiz bir-biridan boshqacha. Sal kichkina, hozir yana yo'lda kelyaptikan, 6ta deyapti, u mashinaga sig'mayapti. Bularga qaraganda kattaroq ekan mana novozlarimiz. Bularga qaraganda kattaroq sig'may qoldi deyishdi, hozir yo'lda ekan. Chegaradan o'tdi, 1-2 soatda kelib qoladi deyapti. 6 yana 6 dona bor. 6 dona bor ekan yana. Keyin yana bular sotilib ketgandan keyin akalarimiz aytyapti, Anguslardan olib kelamiz deyapti. Angus novozlardan. Anguslardan olib kelib, yana ularni ham keyingi paketlarga, shu Anguslar kelsa, ularni ham video seyimga qilib chiqarishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Hozir mana novozlarimiz bitta ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana shunisi ham rangi boshqacha ekan, lekin mana o'zidan ko'rishlaring mumkin. Mana hurmatli obunachilar. Mana hurmatli mana qorasi ham boshqacha ekan, turishida Angusga o'xshaydi. Ko'pchilik ko'rsak Angus deb o'ylaydi uni. Halqalarini ko'rsatamiz yana. Ular chatishib ketganlar ekan, qaranglar. Mana. Вообще boshqacha ekan. Вот. To'g'risida kattasi bor ekan mana. Mana hozir nima? Somonlarni tashlab qo'yibdi, somon preslarni. Mana ularni ko'rishlaring mumkin. Mana har xillanadi bor. Mana aytdi, bemalol yeyishyapti ular. Ana hurmatli obunachilar, 25 dona bor. Sotiladi bular. Tanlab olishga 10 milliondan, optimga 9 milliondan qilib beramiz deyapti akalarimiz. Bular sotilib ketsa albatta Anguslardan yana olib kelamiz deyapti. Anguslar mana mashinasi ham вообще boshqacha ekan, qarang mana. Mashinasi ham zo'r ekan lekin. Mana Angusga o'xshaydigan novozni yonidan olay. Вообще yuvosh ekan bular, bemalol. Ana, ashlar o'tib sizga bo'laveradi ekan.
Mana yuzlarni ko'rishlaring mumkin. Mana sizlar ko'rishlaringizga hurmatli obunachilar. Vashi yuvosh bular qanday? O'zimiz mollarga qaraganda anchagina yuvosh. Agar o'zimiz mollarni qo'yib olsangiz, bu yerda o'ynab hamma buzib yuboradi. Bular yuvosh. Oldiga xashik solsangiz yeydi, solmasangiz turaveradi. Qachon solguchingiz? Mana shunisi ham boshqacha qarang. Kattaroq ekan bular. Mana ham kattaroq ora. Oralarda har xil bor. Kattasi ham bor, kichkinasi ham bor. Mana shunisi ham atqalari keng. Boqsa bosh dahshat bo'lib ketadi bular. Mana bizlarni ko'rishlaring mumkin. Mana akamizni uni hozir qoldiramiz. Bu yerda bemalol telefon qilib, iloji bo'lsa kelib. Mana hozir akamizni uni beramiz. Bemalol o'zlarini telefon qilib gaplashib ko'rib olaverasizlar. Tog'a nomeringizni aytvoring, nomeringizni. Aha. Aytvoring. 99lik. 607 58 02. Ha, tog'amizga telefon qilib bemalol gaplashib, WhatsApp, Telegram hammasidan bor deyapti. Gaplashib olaverasizlar. Shuning bilan videomiz oxiriga yetdi. Albatta videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringizni iltimos so'rab qolamiz. Keyingi videosinglarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilib, videolarimizni podlistsiya qilib boshqa gruppalarga tarqatib yuborishlaringizni so'rab qolamiz. Qani bo'lmasam sağ olun iler.